Anchadan bir gulsarlarni olmayotgandim. Ko'pchilik so'rayotgandi, gulsarlaringizni yana bitta ko'rsating nimani. Gulsar ishqibozlari kundan kunga ko'payyapti. Bularni olib bittalar ko'rsatamiz mana. Mana qapasga ham qilib qo'yilgan, mana bu yerga ham gulsar qilib qo'yilgan. Qafas o'zi ham asosiy chiqqan. Mana bularni ko'ringlar. Yaqinroq olgin. Mana qaranglar. Kalla tumshuqlari. Endi bola boqyapti bular. Mana bu moda paypoqlarni qaranglar mana. Bu ham mana dumaloq kalla. Bu ham bola boqyapti jonivorlar mana. Mana qaranglar, mana tumshuqlari oq, ranglari ham kelgan. Bu mana bunisini ko'ringlar. Vashi katta jonivor, yirikligini qaranglar buni. Mana. Endi mana paypoqlarini qaranglar, jonivorni mana. Paypoqlari ham zo'r. Hozir bular ham tuxumda yotibdi hozir. Moda chiqqan, bu ham bola boqayotibdi. Endi mashinaga ishqoz bo'lib qoldi, okalar. O'zi buni ishqozi ko'p degan gulsarlarning ishqozi.